o'zbekiston <imitation> respublikasi bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining xabariga ko'ra bosh prokuratura huzuridagi departament davlat xavfsizligi xizmati va sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmalari bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazildi unda ikki nafar shaxs boshqa bir fuqaroning ishonchiga kirib unga 680 yuz sakson aqsh dollari evaziga b s toifali haydovchilik guvohnomasini tayyorlab berishni va'da qilishgan firibgarlar 600 yuz aqsh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan mazkur holat yuzasidan jinoyat kodeksining bir yuz oltmish sakkizinchi moddasi ya'ni firibgarlik bilan bog'liq jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda